Ilhom Aliyev Qorabog'dagi harbiy harakatlarni to'xtatish shartini aytdi. Putin 21-asrda qanday qilib yetakchiga aylanishini aytdi. Tezkor: Fransiyada yangi virus tarqaldi. Hukumat chorasiz qoldimi? Lukashenko Makronga senga musulmonlar bilan qanday gaplashishni o'rgatmoqchiman deya murojaat qildi. Xitoy vaksinasi O'zbekistonda qancha o'zbeklarda sinovdan o'tkazilishi ma'lum qilindi. Tezkor xabar: Kamchatkada O'zbekiston fuqarosi o'z tanishini o'ldirib qo'ydi. Batafsil videoda. Abdurashid Abduqodirov O'zbekistonda go'sht narxi qachon arzon bo'lishini aytdi. Toshkent viloyatida aholi hududiga kelib qolgan ayiq o'ldirilgani aytilmoqda. Va nihoyat, chegaradan olib kirilayotgan avtotransportlar bo'yicha yangi qaror qabul qilindi. Batafsil ma'lumotlar bilan tanishing. Ilhom Aliyev Qorabog'dagi harbiy harakatlarni to'xtatish shartini aytdi. Agar Armaniston tomoni mintaqadagi jangovar harakatlarni to'xtatsa va muzokaralarda konstruktiv pozitsiyani namoyish qilsa, bosib olingan hududlardan qo'shinlarni olib chiqish majburiyatini oladigan bo'lsa, Ozarbayjon Qorabog'dagi harakatlarni to'xtatishga tayyor. Bu haqda Ozarbayjon prezidenti Ilhom Aliyev Turkiy tilli davlatlar hamkorlik kengashining bosh kotibi Bag'dod Amrayev bilan uchrashuvda ta'kidlab o'tdi, deya xabar bermoqda Interfax. Prezident shuningdek 2-noyabr kuni mintaqadagi navbatdagi Ozarbayjon qishloqlarining ozod qilinishi to'g'risida ma'lumot berilishini ma'lum qildi. Rasmiy Bakuning ma'lumotlariga ko'ra, 27-sentyabrdan beri Ozarbayjon qurolli kuchlari 195 ta aholi punktini, shu jumladan Jabroil, Fuzuli va Zangilan shaharlarini ozod qilgan. Bundan tashqari Aliyev rasmiy Yerevanni Ozarbayjon aholi punktlariga raketa hujumlari paytida taqiqlangan qurol ishlatishda aybladi. Avvalroq 31-oktyabr kuni Armaniston bosh vaziri Nikol Pashinyan prezident Vladimir Putindan Armaniston chegaralariga harbiy harakatlarning yaqinlashishi inobatga olgan holda Turkiya Ozarbayjonning Tog'li Qorabog'ga qarshi harbiy tajovvuzi yuz berganda Yerevanga yordam ko'rsatish bo'yicha maslahatlashuvlarni boshlashini iltimos qildi. Rossiya Tashqi ishlar vazirligi to'qnashuvlar to'g'ridan-to'g'ri Armaniston hududiga o'tkazilsagina Yerevanga yordam berishga va'da berdi. Putin 21-asrda qanday qilib yetakchiga aylanishini aytdi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin katta tanaffus tanlovida 21-asrda yetakchi bo'lish sirlarini aytdi. Ushbu murakkab va sinovlarga ko'p 21-asrda insonni rivojlantirish uchun uning tabiat ato etgan iste'dodini namoyish etishga barcha imkoniyatlarni yaratib berish kerak. Ushbu iste'dod har bir insonda bor, deydi Putin. Tezkor: Fransiyada yangi virus tarqaldi. Hukumat chorasiz qoldimi? Fransuz siyosatchisi Philippe de Ville islomni niqob qilib olganlar tomonidan haqiqiy tajovuzkor tahdidga javob yo'qligi sababli koronavirus fonida joriy etilgan shubhali cheklov choralarini tanqid qildi. U prezident Emmanuel Macron vaziyatni nazoratdan chiqarganini tanqid qildi. Hokimiyatning qobiliyatsizligi, de Villening fikriga ko'ra, ikkita virusni turlicha davolashda namoyon bo'ladi. Birinchi virus tufayli hukumat Fransiyani 1940-yilda ham bo'lmagan uy qamoqda saqlashga va iqtisodiyotga yana bir zarba berishga qaror qildi. Biroq Fransiyada tarqalgan haqiqiy tahdid hisoblangan islomni niqob qilib olganlar virusi tufayli rasmiylar shunga o'xshash choralarni ko'rishga tayyor emas. Lukashenko Makronga senga musulmonlar bilan qanday gaplashishni o'rgatmoqchiman deya murojaat qildi. Belarus prezidenti Fransiya rahbari Emmanuel Makronga musulmonlar bilan muloqotda yordam berishni taklif qildi. Aleksandr Lukashenkoning so'zlariga ko'ra, uning mamlakati Makron ta'kidlagan so'z erkinligi va diniy erkinliklarga hech qachon yo'l qo'ymaydi. U hamkasbini musulmonlarni tanqid qilmaslikka, balki vositachilik qilishga, masalan, Lukashenkoga murojaat qilishga chaqirdi. Men unga bu yerda yordam bera olaman, chunki musulmonlar bilan aloqalarim juda yaxshi, deb tushuntirdi Belarus rahbari, deya xabar beradi Belta. Lukashenkoning ta'kidlashicha, musulmonlar Belarusga hech qachon muammo tug'dirmagan va saylovlarda doimo uni qo'llab-quvvatlagan. Xitoy vaksinasi O'zbekistonda qancha o'zbeklarda sinovdan o'tkazilishi ma'lum qilindi. Xitoy Fanlar akademiyasi mikrobiologiya instituti tomonidan tayyorlangan vaksina sinovining 3-bosqichi O'zbekistonda ham o'tkaziladi. Innovatsion rivojlanish vazirligi bo'lim boshlig'i Feruza Xo'jayevaning Kunuzga bergan ma'lumotiga ko'ra, 6-noyabr kuni mazkur vaksinani yaratish va ishlab chiqishda qatnashgan bir guruh xitoylik olimlar O'zbekistonga kelishi kutilmoqda.
Vazirligimizda pandemiyaga qarshi kurashda zarur dori vositalari, xususan vaksinalarni ishlab chiqarish bo'yicha xalqaro hamkorlik yo'lga qo'yilgan. Xitoy mikrobiologiya institutida ishlab chiqarilgan vaksina sinovining 3-bosqichini O'zbekistonda o'tkazish bo'yicha kelishuvga erishildi. Ushbu bitimga binoan Xitoy kompaniyasi vaksina klinik sinovlarining 3-bosqichini 5000 nafarga yaqin o'zbekistonlik talabgorlar o'rtasida o'tkazishni o'z zimmasiga oldi. Bitim doirasida 6-noyabr kuni Xitoy mikrobiologiya institutining vaksinani ishlab chiqarish bo'yicha amaliyot o'tkazayotgan mutaxassislari O'zbekistonga tashrif buyurishadi. Albatta, bu juda murakkab jarayon. Vaksinani qo'llash uchun uni bir necha bosqichda sinovdan o'tkazish kerak. Buning 2 bosqichi Xitoyda o'tkazilgan, 3-si esa bir qator davlatlar bilan bir qatorda bizning mamlakatda ham o'tkaziladi. Agar sinovlar muvaffaqiyatli yakunlansa, O'zbekiston vaksinani imtiyozli narxlarda sotib olish huquqiga ega bo'ladi hamda vaksina Markaziy Osiyoning boshqa davlatlariga O'zbekiston orqali tarqatilishi nazarda tutilgan. Tashrif davomida birinchi navbatda vaksinani qo'llash bo'yicha tashkiliy huquqiy masalalar o'rganiladi. Bu masala yuzasidan tegishli qarorlar qabul qilinadi. Xitoylik olimlar bilan vaksina kelajakda qanday qo'llanilishi va aholining qaysi qatlamlari unda ishtirok etishi masalalari kelishib olinadi, dedi vazirlik vakili. Koronavirusga qarshi kurashish shtabi a'zosi Barno Odilova vaksina kimlarda sinalishi to'g'risida ma'lumot bergandi. Har bir mamlakatda yangi dori-darmonlar ishlab chiqarilganidan keyin u bir necha bosqichda sinovdan o'tkaziladi. Jumladan vaksinalar ham sinovda qatnashish uchun ko'ngillilar o'z xohishlariga ko'ra tanlab olinadi. Koronavirus kasalligiga qarshi vaksinani sinovdan o'tkazishda ushbu kasallikka chalinmagan va organizmida immunoglobulin G shakllanmagan ko'ngillilar qatnashishi mumkin, deya ta'kidlagan edi u. Tezkor xabar: Kamchatkada O'zbekiston fuqarosi o'z tanishini o'ldirib qo'ydi. Rossiyaning Petropavlovsk Kamchatka shahrida 31 yoshli O'zbekiston fuqarosi ehtiyotsizlik tufayli odam o'ldirib qo'yganlikda gumon qilinmoqda. Tergov ma'lumotlariga ko'ra, voqea joriy yilning 27-oktyabr kuni kechqurun Ust-Boshirets viloyatida qurilayotgan uyda sodir bo'lgan. O'zbekiston fuqarosi 25 yoshli tanishi bilan janjallashib qolgan. Nizo oqibatida u tanishining ko'kragiga pichoq bilan urgan. So'ng u jinoyat izlarini yashirish maqsadida u yaqinidagi daryoga pichoqni tashlab yuborgan. Jabrlanuvchi og'ir tan jarohati olgani oqibatida qisqa vaqtdan so'ng Ust-Boshirets viloyati shifoxonasida vafot etgan. Ta'kidlanishicha, Rossiya Federatsiyasi Jinoyat kodeksining 111-moddasi 4-qismi bilan O'zbekiston fuqarosiga nisbatan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Ma'lumot uchun, gumonlanuvchi ilgari sudlanmagan. Abdurashid Abduqodirov O'zbekistonda go'sht narxi qachon arzon bo'lishini aytdi. Uzoq vaqtdan buyon oziq-ovqat mahsulotlarining, jumladan go'sht mahsulotlarining narxi ortib ketayotganligi bilan bog'liq munozaralar davom etmoqda. Kimdir yem-xashakni arzon qilish kerak desa, kimdir chorva boqish uchun kreditni ko'paytirishni, yana kimdir esa bu sohadagi soliqlarni kamaytirish kerakligi kabi takliflarni o'rtaga tashlamoqda. Biroq shunchaki, kimdir tomonidan yem-xashakning narxini arzon qilinishi, yem-xashakni yetishtirishning o'ziga yarasha xarajatlari bor. Qolaversa, bozor qonuniyatlari ham bor. Yoki soliqlarni kamaytirilishi, xo'jalik kabi. Shuningdek, chorva uchun kreditlarning ko'paytirilishi, ayniqsa amaldagi tartiblarda berilishi aks ta'sir ko'rsatadi, kutilgan natijani bermaydi. Bu borada taklif bildirishdan oldin ba'zi raqamlarni keltirib o'tmoqchiman. 2020-yil 1-yanvar holatiga ko'ra fermer xo'jaliklari soni 92,6 mingtani, shundan chorvachilik bilan shug'ullanuvchi fermerlar soni 14,8 mingta, dehqon shaxsiy yordamchi xo'jaliklari, boshqacha aytganda tomorqachilar soni esa 5 milliontani tashkil etgan. 92,6 mingta fermerlar ixtiyoridagi yer maydoni 6 million gektarga yaqinni tashkil etadi. 5 millionga yaqin tomorqachilar ixtiyoridagi yer maydoni esa fermerlardagidan 10 marta kamroqni tashkil etgan bo'lsa, ishlab chiqarilgan qishloq xo'jaligi mahsulotlarining 27%ni fermerlar, 70% dan ortig'ini esa tomorqachilar tomonidan yetishtirilgan. Demak, aholi tomorqa yerlaridan foydalanish samaradorligi fermer yerlariga qaraganda 25-30 marta ko'pni tashkil etar ekan. Boshqacha aytganda, fermerlardagi yerning 10dan birini aholi ixtiyoriga berilishi natijasida qishloq xo'jaligi mahsulotlarini ishlab chiqarish 1,5-2 barobarga ortishiga olib keladi. Endi go'sht yetishtirishga kelsak, jami yetishtirilgan tirik vazndagi go'shtning 92% aholi tomorqalarida yetishtirilgan bo'lsa,
Atigi 3,2% chorvachilik fermerlarida yetishtirilgan xolos. O'z navbatida ishlab chiqarilgan sutning 95%, sabzavotlarning 71%, kartoshkaning 84%, poliz ekinlari, meva, rezavorlarning 60%, tuxumning 57% ham aholi tomorqasi ulushiga to'g'ri keladi. Qonunchilikda chorvachilik uchun fermerlarga bir shartli bosh chorva molga eng kamida 30 sotiqdan 2 gektargacha yer maydoni hududga qarab ajratiladi. Endi o'zingiz o'ylang, oddiy aholi 5-6 sotiq yerida qancha chorva boqyapti-yu, agar ularga ham fermerlarga bir bosh chorva moliga ajratilayotgan singari hech bo'lmaganda 30 sotiqdan yer ajratilganda qancha chorva moli yetishtirgan bo'lar edi. Aholi ixtiyorida chorva boqish uchun yer oz bo'lsa, bozordan yem-xashak sotib olish qimmatga tushsa, mutlaqo noto'g'ri va birni ikkiga oladigan tartibda chorva uchun kreditlar ajratilib, trillionlab so'm mablag'lar maqsadsiz va samarasiz ishlatilaversa, shuncha samarasiz ajratilgan kreditlar uchun birov javob bermaydi ham, hech qachon ijobiy natijaga erishib bo'lmaydi. Oddiy aholi qo'lidagi yerlarning samaradorligi fermerlardagidan 25-30 marta yuqori, yetishtirilgan qishloq xo'jaligi mahsulotlarining esa 70% dan 95% gacha tomorqalarda yetishtirilayotganligidan kelib chiqib xulosa qiladigan bo'lsak, muammoning yechimi ham kelib chiqadi. Birinchidan, aholiga hech bo'lmaganda 10-20 sotiqdan yer ajratish. Ikkinchidan, kreditni o'rtadagi ta'minotchi degan uchar tadbirkorga emas, aholining o'zini qo'liga berish. Shuningdek, uchinchidan, ajratilgan yer va kreditdan samarali foydalanish ustidan kuchli nazorat va monitoring mexanizmlarini joriy etilishi lozim. Aks holda hech qachon boshqalarga o'xshab ko'p go'sht yeya olmaymiz. Toshkent viloyatida aholi hududiga kelib qolgan ayiq o'ldirilgani aytilmoqda. Toshkent viloyatining Dukent qirg'og'i hududidan tunda yurgan ayiq videoga olingani haqida xabar berilganda, shundoq aholi yashaydigan hududda yurgan yovvoyi ayiqning atrofidagi tog'dan kelib qolgani aytilganda, so'nggi tarqatilgan xabarlarga ko'ra, o'sha ayiq otib o'ldirilgan. Nega uxlatadigan o'qdan foydalanilmagani va bu noyob ayiq qayta yovvoyi tabiatga qo'yib yuborilmagani bizga qorong'u. Hodisa yuzasidan rasmiy izoh berilgani yo'q. Va nihoyat, chegaradan olib kirilayotgan avtotransportlar bo'yicha yangi qaror qabul qilindi. Davlat bojxona qo'mitasi bojxona chegarasidan olib o'tilayotgan avtotransport vositalarini bojxona rasmiylashtiruvidan o'tkazish tartibi to'g'risidagi nizomga kiritilayotgan o'zgartirish va qo'shimchalar to'g'risidagi qarorni qabul qildi. Hujjat Prezidentning 2020-yil 5-iyuldagi PF 6005 son bojxona ma'muriyatchiligini isloh etish va O'zbekiston Respublikasi Davlat bojxona xizmati organlari faoliyatini takomillashtirish to'g'risidagi farmoniga muvofiq qabul qilingan. Xususan, nizomning 7-bandida endi aniqlashtirilishicha, avtotransport vositasini qaytarib olib chiqishda majburiyatnoma tuziladi. U yagona avtomatlashtirilgan axborot tizimi orqali kirish bojxona posti xodimi tomonidan davlat rus va ingliz tillaridan birida chop etiladigan hamda xorijiy avtotransport vositasini egasiga beriladi. Nizom quyidagi mazmundagi 121-band bilan to'ldirildi. Vaqtincha olib kirish muddati tugashidan oldin O'zbekiston Respublikasi hududidan chiqib ketayotgan haydovchi bojxona organiga avtotransport vositasini vaqtincha saqlash uchun yozma yoki elektron tarzda murojaat qilgan taqdirda ushbu avtotransport vositasi bojxona organi tomonidan belgilanadigan joylarda vaqtincha saqlash davri uchun 16-bandda ko'rsatilgan yig'im to'lanmaydi. Bundan avtotransport vositasini saqlash bilan bog'liq xarajatlar mustasno hisoblanadi. 17-bandning yangi tahriri endi vaqtincha olib kirish muddati tugashidan oldin ushbu muddatni uzaytirish uchun xorijiy avtotransport vositasining egasi belgilangan muddat tugashidan avval xorijiy avtotransport vositasini turgan joydagi bojxona postiga muddatini uzaytirishni so'rab yoki elektron tarzda masofadan to'lovlarni amalga oshirgan holda real vaqt rejimida murojaat qilishi zarurligini nazarda tutadi. Murojaatga 16-bandda nazarda tutilgan yig'im to'langanligini tasdiqlovchi hujjat nusxasini ilova qilish lozim. Tegishli bojxona posti muddatini yig'im qancha muddat uchun to'langan bo'lsa, shuncha muddatga uzaytiradi va avto tizimida uning muddati uzaytirilganligi to'g'risidagi axborotni kiritadi. Qarorda nizomga boshqa o'zgartirishlar ham nazarda tutilgan. Hujjat qonun hujjatlari ma'lumotlari milliy bazasida e'lon qilingan va 26-yanvar 2021-yildan kuchga kiradi. Sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabarlarimiz hozircha shular. Karavan TV yangiliklardan uzoqlashmang.